Мансур Андижанский представляет. Keyin telefon qilyapkan ertalabdan. Alo. O do'stim. Patentga ozroq pul yetmayapti deyapsan. Do'stim, hammadan pul so'rab yurguncha. Qara, eshitmadingmi? Men akalar bilan розыгрыш o'yinini boshlaganman. Biletlarimiz narxi atiga 1000 rubldan. 1000 rublga bitta bilet olsang ham, omading kelsa 3 ta avtomobilimizdan birini yutib olishing mumkin. Ha, undan tashqari pul yutuqlari bor. Agar ko'proq bilet olsang, iPhone 14 Pro Max'imizni yutib olishing mumkin. Xohlasang, mashina yutib olsang, xohlasang pulini beramiz yoki mashinani o'zini beramiz. Tanlash o'zingda. Bitta omading sinab ko'r. Unaqa qilib yuraverma birovdan pul so'rab. Gaday. Sizlar tez do'stlaringlarga jo'natib bu videoni bilet olishga ulgurib qolinglar.